ishg'olchi Xitoyning Sharq Turkistondagi jazo lagerida uzun bir muddat tutib turilgandan keyin Qozog'iston hukumatining orqaga kirishi bilan qutulib chiqqan, lekin Xitoy saqchilarining to'sqinligi bilan yurti Qozog'istonga qaytarmagan, Urumchi aerodromida bir bahona bilan tutib qilingan Jarkinbek vatan o'g'li Qozog'istondagi oilasi va bolalari bilan yuz ko'rishdi. Qozog'istonga qo'rg'oz orqali qurg'oqlik yo'li bilan kirgan Jarkinbek do'stlari va ommaviy tashkilot rahbarlari tomonidan kutib olindi. 2015-yil o'qish uchun Turkiyaga kelib, Qahramon Maras Sutchi Imom universitetining siyosat ilmi va xalqaro munosabat kasbiga qabul qilingan Uyg'ur o'quvchi Alqamjon 2015-yil noyabrda Sharq Turkistonga qaytib ketgandan keyin hozirgacha izdirigi yo'q. Uning savoqdoshlari Xitoy saqchilarining Alqamjonning oilasiga besim qilib qaytib ketishga majburlaganligini, o'qituvchilarining izchil uni surishtirib kelayotgan bo'lsa-mu, lekin biroq uchirga erishmaganligini bildirdi. Afg'oniston Oliy tinchlik majlisi Taliban a'zolari bilan Amerika vakili orasida chet el kuchlarining Afg'onistondan chekinishi haqida fikr birdakligi hosil qilganligini e'lon qildi. Afg'oniston Oliy tinchlik kengashining muavin boshlig'i Bin Muhammad poytaxt Kabulda bergan bayonotida Amerikaning Afg'oniston alohida vakili Zalmay Xalilzodning Taliban rahbarlari bilan ikkinchi qatim ko'rishib, chet el kuchlarining Afg'onistondan chekinishi haqida fikr birdakligi hosil qilganligini aytdi. Hukumatga qarshi namoyishchilar davlatning chegara ig'izlari va ba'zi tashkilotlarni vaqtliq taqib etdi. Yevropa ittifoqining eng namrat davlati bo'lgan Bulg'ariyada xalq poytaxt Sofiya va boshqa cho'n shaharlarda bu davlatdagi turmush o'lchimi haqida hukumatga qarshi norozilik namoyishi o'tkazdi. Ommaviy taratqular orqali tashkillangan namoyishchilar asosli yuqori sur'atli tashkilotlarda qatnashni vaqtliq faollash holatiga tushirib qo'ydi. Turkiya qurolli kuchlari Afrinda ko'chaga chiqishni cheklash buyrug'i e'lon qildi. Rayonda bulantalang ilib bo'lgan bir guruhga qarshi harakat boshlandi. Afrinda xalqqa zulm qilgan, o'g'irlik, bulantchilik va qora guruh tashkillash qatorliq faoliyatlar bilan shug'ullangan jinoyat shaykisi qarshi Turkiya armiyasining qo'llashi bilan Erkin Suriya armiyasi tomonidan harbiy harakat boshlandi.